assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim zebin ahmedovaman psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasida ushbu qanoat kunlarida oilangizga bir farzand tarbiyasi uchun ma'ruza bir bilim berish niyatida mana shu audio ma'ruzani boshladim har bir oilani o'sha bola tarbiyalayotgan ota onasi bolasini jasur bo'lishini xohlaydi umuman olganda jasurlik nima u jasur qilib farzandni tarbiyalash uchun ota ona o'zini qanday tutish kerak nimalarga e'tibor berish kerak bolani o'sha boksga yoki takvondoga borishi jasur qilib tarbiyalaydimi yoki bolani juda ham ko'p o'qishi matematikani fizikani bilishi jasur qilib tarbiyalaydimi yoki bolani ko'p urishish tahbeh berib noto'g'ri yo'ldan qaytarish jasur qilib tarbiyalaydimi umuman bolani jasur qilib tarbiyalash uchun qat'iyatli o'ziga ishongan qilib tarbiyalash uchun nima qilish kerak degan savolga javob beramiz umuman olganda jasurlik qo'rqituvchi vaziyatlarni qila olish qobiliyati hisoblanadi ya'ni avval bunaqa vaziyatga tushmagan o'sha vaziyatga tushganda yo'q man shuni ham eplay olaman deb o'ziga ishonch hisoblanadi jasurlikni maqtanchoqlikdan farqi maqtanchoqlikna o'ylab ko'rmasdan eplay olaman deyiladi jasurlikda esa o'sha qanaqa qilib mana shu vaziyatni yechish mumkinligini o'z zimmasiga olishdan boshqalarni oldida o'sha vaziyatni ko'pchilik uchun ham yechib berishdan iborat bo'ladi umuman olganda jasurlik o'z ichiga yettita tarkibiy qismni kiritadi birinchisi qila olmayman degan qo'rquvi mana o'ylab ko'ring qila olmayman deb qo'rqish yaxshimi albatta bu qo'rquvni yaxshi taraflari bor ya'ni haqiqatdan xavfli vaziyat bo'lsa haqiqatdan inson qila olmasa mana shu qo'rquv uh, uni himoya qilish uchun keladi va insonni xavfli vaziyatga kirishdan to'xtatadi o'sha paytda qo'rquv kelganida yengib o'tish esa uh, mana shu insonni shu vaziyatga tayyor bilimi imkoniyati uh, fikrlash jur'ati uh, borligidan dalolat beradi endi qo'rquv yengish yengilgandan keyin iroda paydo bo'ladi iroda bu Uh, insonni bu ham himoya qilish mexanizmi irodani qarama qarshi uyalish nima degani uyalish uh, boshqalar menga ishonib qolsa ularni uh, aytganini ah oqlolmasamchi uyalib qolamanku o'zim shu narsani qilolmay qolsam man uyalib qolamanku degan uyalish paydo bo'ladi endi uyalish uh, normada insonni e, bu ham himoya qilish mexanizmiga kiradi uyalishni yengib o'tishni uyalishni qarama qarshi tarafi bu irodadir iroda e, o'sha o'sha joyda yo'q nega uyalishing kerak eplay olasanku tushunib e, turibsanku qila <gular> olasanku degan imkoniyat baxsh qil nimaga bir xil bolalar juda yam uyalchang bo'ladi hayotda sababi uyat tuyg'usi e mas'uliyat tuyg'usi bilan birga emas keraksiz e e holatda tarbiya e qilingan masalan birovniga borsa ovqat yema uyat bo'ladi ovqat yeyish uyat bo'ladi deb tarbiyalangan yoki ko'p gapirma uyat bo'ladi ko'p gapirish uyat ekanligi tarbiyalangan bu narsani qilma uyalib qolasan baba eplaolmaysan mana endi farzandingizda uyatni shakllantirish uchun mas'uliyatni shakllantirishingiz bolaligidan shu mas'uliyatni shakllantirishingiz kerak nima uchun uyalish kerak qaysi holatlarda uyalish kerak degan tuyg'uni shakllantirsangiz u keraksiz joyda uyatni o'rniga irodani va kerak joyda faqatgina uyatni paydo qila oladi demak uyat asosi mas'uliyatdan iborat qo'rquvni asosi esa xavfli vaziyatlarga kirmaslikdan iborat undan keyingi 3-chi tarkibiy qism jasurlikni 3-chi tarbiyaviy qismi bu nazorat qila olish nimani nazorat qila olish kerak o'zini va o'zgalarni foydasini ko'zlab yaxshilikni nazorat qila olish kerak bu yerda uch xil nazorat bor hissiyot nazorati bor yomon ko'rib ketishni to'xtata olish kerak kimnidir yomon ko'rib ketsa harakat nazorati bor ya'ni zimmasiga olib qo'ygandan keyin dangasalikdan to'xtab jur'at qadamlar paydo qila olish kerak undan keyingisi inson moliyaviy nazorat qilish kerak ya'ni shu pulni bekorchi sarflamayaptimi yo'qmi shu harakat bekorchi emasmi yo'qmi ya'ni tahlil bilan nazorat qilish kerak undan keyingi tarkibiy qism qilolmaysan degan qo'rquv ya'ni kimlarnidir qilolmaysan degan qo'rquviga yo'q men qila olaman deb ishontira olish qobiliyati qilolmaysan qilolmayman qo'rquvi o'zini va o'zgalarni olmaslikdan bor resursiga bor resursidan to'g'ri foydalanolmaslikdan kelib chiqadi bunday bolalar yoshligidan kichkinasan qilolmaysan o'zing qo'lingdan keladiganini qilgin bunga osilib o'tirma bunga nima qilib o'tirmagin degan qo'rquv bilan tarbiyalanadi undan keyingi tarkibiy qism bu yakka qolishdan qo'rqish ya'ni boshqalar meni tashlab ketsachi boshqalarni gapiga man kirib qolib ulardan aldanib qolsamchi degan qo'rquv bu qo'rquv ham insonni ya'ni farzandingizni ham ulardan do'stlardan komandadan ya'ni o'zini atrof shu vazifani bajarish uchun unga hamkor qilganlardan to'g'ri foydalanishdan iborat yana bitta oltinchi tarkibiy qism bu qarama qarshiliklar paydo bo'lganida ularni yengolmaslikdan qo'rqish qarama qarshiliklar paydo bo'lishidan seskanishdir endi qarama qarshilik har nichta işte, bo'ladi e, matematikani tushuna tushunolmaslik o'qituvchi e, tushuntirib bera e, olmasligi qarama qarshilik o'zi o'sha narsani so'ra olmasligi qarama qarshilik va katta masshtabdagi qarama qarshiliklar bo'lishi mumkin en va eng oxirgi tarkibiy qism yangiliklardan qo'rqish endi qanday yashayman boshqacha yashash kerak boshqacha harakat qilish kerak yangi narsa o'ylab topish kerak yangi qadam qo'yishdan yangi kasb yangi hunar yangi uh, fikr yangi uh, o'rtoq yangi ishonch paydo qilishdan qo'rqmaslikni uh, inson zimmasiga ololsa unda jasurlik paydo' jasurlik insonni uh, ichiga kuch olib keladigan tuyg'u maqsadni asosi jasurlik hisoblanadi maqsadni joni iroda hisoblanadi maqsadni jurati fikr hisoblanadi maqsadni yo'naltiruvchi rahbari bu o'sha o'ziga ishonch hisob hurmatli aziz suhbatdosh men sizga mana shu qanoat kunlarida ro'za ramazondan oldin bir yaxshilikni tilagan holda oilangizga farovonlik farzandlaringizga komil tarbiya ro'za ramazonda o'sha toqat ibodat va albatta oilangizni ichiga shohona muhitni tilab qolaman nima degani shohxona muhit inson bir birini farzandini hurmat qilar ekan o'g'lini sultonim der ekan malika deb qizini atar ekan unga maqtov sifatida emas haqiqatdan sulton bo'lishni jasurlikni jur'atni irodani fikrlay olish qobiliyatini tahlil qila olish qobiliyatini o'zini xavfdan asrash qobiliyatini kaltaklamasdan qullik psixologiyasiga kirib jazolamasdan uni hurmat qilib o'rgata olara albatta uyingizda malika qizingiz va albatta sulton bo'ladigan o'g'lingiz paydo bo'ladi farzandlaringizni ko'nglini og'ritmang dars qilishlariga imkon bering ular eplaolmayotgan bo'lsa sabr va toqat bilan tushunib olishiga va bu darsni o'zi mas'uliyatni bo'yniga olib qilishiga va sizdan faqatgina tushunmagan holatlarda yordam so'rashiga imkon siz hurmatga loyiq ota ona men sizni hurmat